alaykum. Tezroq quyosh ko'p-ko'p chiqsin u, kullar isib, ekin-tegin ishlarga sho'ng'ib ketaylik deb niyat qilib o'tirgan tabiat shaydolari. Xormasinlar, ijtimoiy tarmoqdagi guruhimizga shunchaki qiziqib, so'ng batamon biz bilan qolib ketgan muxlislar. Baringizni, boringizga shukr. Men Telegram guruhimiz haqida bejiz to'xtalib o'tmadim. Sababi, ko'rsatuvimiz qachon efirga ketganligini aynan guruhimizga qo'shilgan muxlislarimizning sonidan bilaman. Birdan kunning qaysidir yoki tunning qaysidir qismida bir pasta 20-30 talab tabiat chaydolari obodxonadon guruh safiga qo'shilib qolishadi. Shunda ana, ko'rsatuvim takror berilibdi deb xursand bo'lib qo'yaman. Safimiz kengaygandan kengayish tarafdoriman. Sizning qiziqishingizni so'ndirmaslik uchun qo'ldan kelgancha jamoamiz bilan harakat qilamiz. Ana shunaqa. İlk ma'lumotimiz bog' markazidagi o'simliklar borasida bo'ladi. Mana ko'chat ekish vaqti boshlandi. Shu vaqt qaysi ko'chatni xarid qilsam ekan, yangilardan bormi-ken degan savol sizda tug'ilishi tabiiy. Shu bois tajribali landshaft mutaxassisimiz Nodiraning yoniga yo'l oldik. Nodira? Xormang endi. Yaxshimisizlar? Rahmat. Odam sog'indi-ku. Ha. Men ham sog'inadiganlar bor ekan. Biz sog'inamiz, sog'inamiz. Qanaqasiz? Mana bahor keldi, hamma uyg'ondi. Biz ham uyg'ondik. Siz ham uyg'ondingiz. To'g'rimi Nodira? Biz uyg'ondik, qishda ham ishladik lekin. Yo'q, sovuqda ya. Sovuqda ham ishladik. Sovuqda ham ish avjida bo'ldi. Avjida bo'ldi, ish ko'p bo'ldi. Nahotki, zo'r ko'p. Xo'p, mana bahor keldi, quyosh chiqadi, bugun mazza. Odam mazza qilib intervyuman, to'g'risi bor-ku. Tanishtiring. Nimalar bor? Nimalarni xarid qilsak bo'ladi? O'simliklar juda ko'p. Qaysi biri bilan tanishtiring? Kelmas bog'iga anchadan beri kirmadik, Nodira. Keling. Mana shu landshaftga havosim keldi. Juda chiroyli, bilasizmi? Hozir bu landshaft chiroyli-yu, faqat hali yana uyg'onadigan o'simliklar bor-da ichida. Atirgullar, bir-ikkita kustarniklar bor. Endi uyg'onadi. Bir oylik ichida, 20 kunlik ichida. Mana ma'mula endi bayin chiqaradi. Grab tribal deyiladi bu. Endi gullaydi mana lavra vishni gullaydi. Mashu lavra vishni yaxshi ko'rma. Lavra vishni qaysi biridir ovqatga solsa bo'lardi. Esingizga bor haqiqiy lavro bor, undan hali kelmadi, endi keladi. Aha, hozir nimalari bor? Nimalarni tavsiya qilasiz? Hozir o'simliklarimiz juda ko'p, har xillari bor. Aha. Bu ana qizil chiroyligini qarang, Nodira. Pirakanta deyiladi u. Pirakanta ana globusi ham bormi shuni shunaqa? Shtampoviga o'xshagan. Shtampovisi bor, tribali bor. Piramidalnisi bor, kichkina shar shaklidagisi bor, har xili ko'p. Turlari ko'p, ko'rinishi ko'p. Bonsai o'xshaydi mana bular. Bular chis bonsai. Chis taksus bonsai. Oldinlar bular haqida ko'p gapirib berganman-ku. Bular soyaga turadi, kislorod ko'p chiqaradi. Bunaqasini ko'rmadik-ku, Nodira? Ha. Bonsai shaklidagini ko'rmadik. Bonsai shaklidagisi yaqinda yana yangi keldi bular. Parvarishi qanday buni? Bular soyani yaxshi ko'radi avvalo. Kislorod ko'p chiqaradi. Suvni yaxshi ko'radi, keyin chiroyli meva chala beradi. Bular sal noziroq deb bitta quyosh tegsa ninalarini to'kib yuboradi. Demak, buni daraxtni tagiga eksa bo'ladimi yo'q? Daraxt tagiga eksa bo'ladi. Soya berib turadi daraxt har holda. Soya berilgan daraxtga eksa bo'ladi, lekin mevalar bilan bilasiz, dekorativniklar chiqishmaydi har doim. Shirib tushsa, bular kasal bo'lib shirasi tarqab ketadi. Dekorativ daraxtni tagiga buni eksa bo'ladi. Bo'ladi. Mana misol bu shaklga keltirishga ancha vaqt ketadi. 20 yildan oshiq vaqt ketgan. Buni tarbiyalab shu holatga keltirish juda ham qiyin. Bu qancha o'sadi endi masalan, olbor ekdik. Shu holda qotadimi yana o'sadi? Bu katta tepaga bo'lib ketmaydi. Dekorativni o'simlik bo'lgani uchun faqat mana bu tanalari bor, kronalari. Mashlari qalinlashib, shapkalari qalinlashadi. Mana bonsaylari bilan o'sganda strishka qilib turish kerak. O'zini holatini yo'qotmasligi uchun. Tushunarli. Buni qayerlarga, landshaftni qaysi qismiga ekishni maqsad? Landshaftni buni baland narsalarni yoniga eksiz, yoki kiraverishlarga, uylarni oldiga eksiz chiroyli fon beradi. Ajoyib. Qarang, yirpig'ichga o'xshaydi xuddi, Nodira. Chiroyli fon beradi. Lekin bularni iloji boricha kichkina tor hovlilarga ekib bo'lmaydi. Kengli hovliga ekish kerak, buni ekkandan keyin kattaroq joy egallaydi, abiyomiga, tepaga emas, yoniga ko'p. Ha, ko'p joy egallaydi. O'shaning uchun mana bunaqa yo'laklarga xalaqit qilmaydigan, o'rtaroq chiroyli joylarga eksiz,
o'zgacha fon beradi. Endi nisbatan o'rtacharoq hovlilarga nimani maslahat berasiz? Bu katta hovlilar bilishimcha. Pelikanti misol uchun mana bular. Mana o'rtacha hovlilarga mana bunaqa kichkina katta bo'lib ketmaydigan o'zining normasi bo'ladi. O'sish normasi. Bular katta bo'lmaydi. Faqat stvoli qalinlashib shapkasi kattalashadi. Shunaqa mayda narsalardan landshaft qilish tavsiya qilardim. Mana pelikantamizni ham ko'rsating. Mana pirakantamizni chiroyli mevachalar beryapti, ko'rasizmi? Mana pirakanta. Ajoyibligini qarang. Buni azgina-azgina ninachalari bor. Pirakanta rasi chiroyli, yaxshi o'simlik, faqat bitta nosi bor. Qishi qattiq minusiga tushib qolsa, bunaqa baylari azgina qorayib qoladi. Buni salafanda o'rab qo'ysa-chi? Yo, salafanda o'rsa havo yetishmaydi. Imkon qadar ana chiroyliroq, bunga tegmaydiganroq qilib o'rash kerak. Ha, shamoldan, sovuqdan to'sib demoqchisiz. Faqat qattiq minusga turmaydi-da, qiynalib qoladi. Lekin bayin to'kmaydi. Mevalari qanchagacha turadi? Mevasi aynan fevraldan boshlab meva beradi, bahor may oylarigacha. Chiroyli bo'lar ekan. Chiroyli bo'ladi, ha. Mana bu boshqacha turar menimcha. Bu piramida shakli. Bu shtamp shakli, mana bu tribal shakli, mana 3ta shar. Kegan naryoda hali ko'rsatdim, mana kichkina yerda shar shaklidagisi bor. Yo'q, yo'q, har xil shaklda o'stiriladi. Har xil, har bitta o'simlikni har xil shakli bor. Nodira, birinchi tug'ilgan savol, mevasini yesa bo'ladimi? Yo'q, mevasini yeb bo'lmaydi, dekorativni bir xillarga bu allergiya berishi mumkin, qichishtiradi. Boya bizaga anaqadan agro universitetdan studentlar malaka oshirgani kelib, daraxtlarni o'rganishdi, qiziqib bir ikkitasi yeb qo'yibdi. Yo'q, voy. Tamam, qichishyapti. Nima qilay? Nima bo'ladi? En suv ichib, suv ichib kutasiz, bilmayman nima bo'ladi. Nima bo'lsa? Bolali uyda sal xavfliroq ekan Nodira. Mevasi qichishtirishi mumkin. Endi babi Yevropadan kelganday bo'ladi. Ha, endi baribir. Endi sinalmagan narsa. Sinalmagan, ha. Nodira, buni parvarish qanday? Buni qayerlarga eksa bo'ladi? Buni quyoshga bemalol eksa bo'ladi. Ha. Baylarini to'kmaydi. Suvni juda ham ko'p xush ko'rmaydi. Me'yorida. Ha, me'yorida bo'lish kerak. Keyin buni yashil zonalarni o'rtalariga eksiz chiroyli fon beradi. Bo'lmasam-chi, chunki yorqin alangali olov rang bo'lib turgan. Buni ikki xil rangi bor. Sarv mevachaligi bor, qizil mevachaligi bor. Ha, bu olov rang. Ha, sarv mevachasining mevasi bundan sal kattaroq. Ha. Xiyol kattaroq. Bunga qanaqadir dorilar quyib turiladimi, Nodira? Yo'q, o'zi Yevropadan kelgan o'simliklar dori emas-u, bizani iqlimga o'rgatib olish kerak. Qanday o'rgatiladi? O'zi Yevropada ham bizadagi 4ta fasli bor bizadagi. Yoz, kuz, qish, bahor. Ularda ham bizada ham faqat bitta farqi, ularda namgarchilik ko'p. Ularda quyosh yonidan tushsa, bizadan tikka tushadi. Shunisi bor. Shunisida farqi bor. Xo'sh, yangi trendga chiqayotgan ko'chatlar bilan tanishib oldingizmi? Demak, bizning ayol muxlislarimiz endi yangi bir urfdagi libosga emas, balki mana shu ko'chatlarning bariga pul sarflashlari aniq. Nima ham derdik? Xayrli bo'lsin. Bu xonadonning yer maydoni bor yo'g'i 2 sotixdan iborat. Ammo xonadon egalari har bir metrdan shu qadar unumli foydalanganlarki, asti qo'yavering. Bu obod xonadonda qo'y, qo'zilar, tovuq kurkalar, o'rdak g'ozlardan tashqari bejirim bo'lsa-da, issiqxona mavjud. Ko'pchilik bozor rastalaridan barri baqlajon, bulg'ori qalampir va qulplaylarni topolmagan bir vaqtda ushbu tabiat shiyadolari shundoqqina shu yerning o'zidan olib uzib yeyaveradilar. Bizning ham havasimiz keldi, rost. Keling, hamkasbimiz Aha, yanglish eshitmadingiz. Mansur biz bilan bir telekanalda faoliyat yuritadi. Ammo u tabiatga shu qadar qiziqadiki, gap-so'zlardan jurnalist bilan emas, tajribali fermer bilan suhbat qurayotganga o'xshayman. Mansur xormen, yaxshimisiz? Rahmat. Tug'ulalingiz, xorolingiz atrofida aylanib yurchi erkaklar berorgan ekansiz. Albatta. Albatta deb qo'yaman. Bu o'zimiz uyda sal begonaroqmiz. Mana shu qo'y qo'zilar, tovuq o'rdak, ular birinchi planda. Mana hozir kompozitsiya yasamoqchimiz. Kompozitsiya yasashdan oldin sizni asiga suhbatga tutaman. Mana orqada baqlajonlar pishib yetilib turibdi. Ol qo'r tuxumga shunda botirginga qo'r deyapti-da. Qulupnaylar mana yetti qizarishni boshlayapti. Kelinlarga, bolalarga mazza ekan-da. Albatta. Hamma narsa o'zimizdan, dehqonchilik deydi. Qalampir, qulupnay, baqlajon, bulg'or qalampiri, gullar, rayhonlar hammasidan bor. Tabga qarab deydi-yu,
kayfiyat ya ki iştahat süregende bemalol qo'l bilan uzib olib iste'mol qilish mumkin. O'zi har safar shu yerga kelsam, shu xonadonga kelsam, motivatsiya tug'iladi-da menda. Shu oshxonamga shu yozgi ulavoriyim issiqxona deb qo'yaman-da, yozgi oshxonaga o'xshatib turib, ha? Zo'r bo'lsa kerak. Hozir tokchamizda-ku turk garm dorilari o'sib turibdi, pishib yetilib. Aksi yop yegimiz kelmayapti qani. Boshqa payt yop payt yegisi keladi, turgan paytda odam yegisi kelmaydi. Qoidasi shunaqa bo'ladi. Ko'zda oldida turganda qadriga yetmaymiz, yo'q bo'lganda. Yo'q paytda voy mashin yo'g'ida deb qo'yamiz. Shunaqa. Mana hozir kompozitsiya qilyapmiz. Bu kompozitsiya nech pul baholanadi o'zi aslida? Ushbu kompozitsiyalar katta kichikligiga, ya'ni o'sha idishlarining hajmi, plastmas yoki sopol ko'rinishiga qarab va gullarning naviga qarab turlicha baholanadi. Bizning oldimizda turgan ushbu tuvak sopol tuvak, o'zini tan narxi biroz qimmatroq bo'lganligi uchun umumiy narxga ham ta'sir qiladi. 10 tagacha, 7 ta, 8 tagacha ushbu gullardan foydalanganimizda, qo'yganimizda shu 60 ming, 70 ming gacha boradi ushbu narx. Demak, o'zi olib sotib olib qilgandan ko'ra tayyor kompozitsiya olgan arzonroq tushar ekanda. Albatta, buni bittadan ko'tarasizki, ko'p qilib olasiz. O'zingiz avvalambor yetishtirasiz bu gullarni, to'g'rimi? Albatta. Ushbu gullarni bundan shu 2 yil, 2 yarim yil oldin bittadan olingan va turli xil o'sha ko'paytirish usullari, bargidan, shoxidan, yonidan bolacha bergan holatlaridan shu 2 yil davomida ko'paytirildi va o'sha har bittasini o'rtacha pulini hisoblaganimizda o'sha 15 ming so'mdan 25 ming, 30 ming so'mgacha turiga qarab ajratiladi. Tushunarli. Endi qancha o'sdi bu tosh gulmi? Tosh gul deymi? Uchun tosh gul yaxshi ko'rasiz. Ming xil gullar bor, fikuslar bor, misol uchun giranglar bor. Aynan siz shu tosh gullar yo kompozitsiya qilishga qulay bo'lganligi uchunmi? Sababi 2-3 xil sabablari bor. Oldin o'zi boshqa gullarga ham qiziqardim, ochiladigan gullarga hozir ham qiziqaman. Issiqxonamiz 1 sotix, tomorqamiz o'zi 2 sotix. Shundan 1 sotixda issiqxona joylashgan va u gullar ko'proq gabarit gullar hisoblanadi va kichiklik qildi. Bu sukkulentlar, ya'ni o'sha tosh gullarga ixchamroq. Joy tejashmaqsadda. Joy tejaladi. O'z tosh gullarni o'zi ham chiroylidi. Qandaydir boshqacha kayfiyat beradi insonga. Boshqa navlari ham bor ekan. Qarang, tosh gulmi o'sha ham turga osib turgan. Bular ham ha, shu tosh gulni boshqacha navi. Bunga sal kattaroq yoki o'sha aylanasimon tuvaklar bo'ladigan bo'lsa, o'sha osilgan holatda turganda juda ham chiroyli turadi bular. Oy, bahor keldi mana xudo xolisi, yana gullar avjida. Albatta, bu yil bahor ancha vaqtli keldi. Ishqib qor yog'masa bo'ldi. Bu yerdan ortgan, ya'ni ro'zg'orimizdan ortgan
Baklajon, qalampir, bulg'or qalampiri. O'rganib qolishgandilar. Gullar. Qo'shnilar. Hammalari o'rganib qolishgan. Kirishadi parnikka, ular ham o'sha zerikanda, qor yomg'ir yoqqanda bu yoqqa kirib tabiatdan bahramand bo'lib, bahridili yayrab chiqib ketadi. Yayrab, ba'zilari havas qilib. Qachon kechadi do'kondan xullas? Albatta. O'z do'kon bo'xini kirishadi. Shunaqa. Zo'r. Mana deyarli kompozitsiyamiz tayyor bo'lib qoldi. Asboblaringizni qani topganingiz? Aytaman-ku, bir anaqa o'xshaydi, xuddi jarroh stoliga o'xshaydi. Shunga moslashib oldik. Endi super gap ortdi. Ba'zida ilhom kelib bo'lsa, kompozitsiyalarni 10-15 daqiqada yasab tashlayman. Ba'zi birlariga ilhom sal uzoqroq keladi. Cho'zilib qoladi. Lekin oxirida chiroyli chiqsa, ham o'sha charchoqlar ketgan vaqtga ham achinmaysiz. Eng asosiysi o'zimga va boshqa gul shaydolariga yoqsa, shundan xursandmiz. Kompozitsiyalarga mabodo tagida yoki yonlarida ozroq ochiqroq o'sha tuproq qismi ko'rinib qoladigan holat bo'lsa, mana bunday o'sha turli toshlar bor, rangli aralash toshlar, kim buni faqat oq, faqat qizil va boshqa turdagi ranglar bor. Ushbu toshlar bilan ham kompozitsiyaning holatiga qarab bezak bersa bo'ladi. Hozir bizda deyarli bo'sh joy qolmadi. Shunga toshga ehtiyoj yo'q deb hisoblasak ham bo'ladi. Mana muxlislarimiz ko'rib o'zlari baho berishadi, qanchalik darajada o'xshadi yoki zo'r chiroyli chiqibdi. Tabiiy. Ortiqcha bezaklarsiz. Bular asosan o'sha ofis stollarida, kompyuter oldilari yoki ish joylari shu joylarga qo'yilganda insonga hamisha kayfiyat berib turadi. Ya'ni o'sha ish jarayonidan biroz bo'lsa ham chalg'ib, ushbu gullarga nazar tashlab yana o'z faoliyatlarini davom ettirishlari mumkin bo'ladi. Ushbu kompozitsiyalarni yasash uchun did va farosat kerak menimcha. Shunchaki bitta tuvakka bor gullar tiqishtirilib qo'yilmaydi-da. Uning rangi, shakli, tabiatan tuzilishi bari inobatga olinadi. Ba'zi birlar yasagan kompozitsiyalar bor yo'g'i bir oylik. Gullar o'sib o'z shaklini yo'qotgandan keyin ularni boshqa tuvakka ko'chirishni o'ylab qolasiz. Ammo bu ta'rif tosh gullarga tegishli emas. Boisi ular tez va katta bo'lib o'sib ketmaydi. Shunchaki o'z bejirim ko'rki bilan ko'zingizni yillar davomida quvnatib turadi. Mana chiroyli kunlar yaqinlashmoqda. Bayramlar deysizmi? O'sha payt ko'pchilik sovg'a qidirishga tushib qolishadi. Ayniqsa ayollarning tabi juda nozikdi. Nima hadya qilsam bo'ladi deganlar uchun bir taklifimiz bor. To'kdagi gullar menimcha istalgan ayolga xush yoqsa kerak. Keling, bu jarayonda nimalarga ahamiyat berish darkor, bilib olamiz. Nigora xormay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ishda qizg'in-ku? Albatta. Mabda har xil ovozlar ham kelib turdi. Konditsioner ovozlarimi, qushlarning ovozi. Ha, gullar gullarga anaqa qilish uchun temperaturasi bir xil rejim dushash uchun shunaqa. Nigora, qarang, bahor bayramlari birin-ketin yaqinlashib kelmoqda. Ya'ni sovg'alar mavsumi boshlanadi. Albatta. Qaysi gullarni parvarish qilish oson uyda? Ularni biz sovg'a qilsak bo'ladi keyin yaqinlarimizga. Men tavsiya bergan bo'lardim. Zamek kulkas. Shunga o'xshash spetsifilum mana ayol baxti deyiladi, anturium erkak baxti. Kaktus mana har xil keyin mana mamunga o'xshagan dekorativni aloyamiz bor. Mana ularni parvarishi unaqa qiyin emas. Qiyin emas? Ammo gerany guli misol uchun bular. Gerany, ha, gerany, siklamen har xil mana gullar parvarishi qiyin emas. Misol uchun ayol baxti mana xosida ochilib turibdi-da, mana uyimda bor ayol baxti. Lekin hali ochilmadi, hali g'unchilamadi, sababi nimada? Sababim balki noto'g'ri ozuqasi yetmayotgandir-ku-da, masalan, podokonnikda turishi mumkin. Tokchida. Ha, tokchida turadi bizada. Issiq-ku, tagida batareyka bo'ladi. Issiqda u yaxshi bo'lmaydi, anaqalar gullarga uchun ziyon. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Demak, tokchida turganda issiqlik uradi-da, yaxshi rivojlanmaydi. Albatta. Ha, tushunarli. Mana siz hozir g'unchilab chiroyli bo'lib turibsiz-da, ochilib, to'g'rimi? Bunga qanaqa o'g'itlar solasiz ichiga? Bularga o'zini oziqlari bor. Mana bizada maxsus oziqlar va vitaminlari bor. O'shani tushuntirib o'tamiz. Qanaqadir suv miqdoriga solinadi va quyiladi. Bir xillari sepiladi. Shunga qarab, misol uchun ayol baxti uchun do'konga kirilsa o'zi beradi o'sha. Albatta. Bizda o'zimizda ham bor. Bor-a? Ha. Gerany guli juda ham e'tibor talab emasmi? Yo'q, unaqa kaprizni emas.
Deyik ayol baktı mene. Ha albatta mene. Bunu mesela uzun ozuqalar boladı. Şu ozuqalantırıp tursaydı, vaqtida mesela sepilgani purkab tursa boladı. Ükide quyiladigan o'zini vitaminlari boladı. Ha sepsi ham boladı. Albatta. Faqat kine fikuslarga sepiladi, anaqa palmalarga deb. Bularga ham sepsi bo'ladi-ku. Sepsi boladı ha. Keyin o'zini mesela laki ham boladı bularni. Chang o'zgamaslik uchun. Chang olmasa ham ham chiroyli turadi, dekorativ. Anaqa chiroy uchun ham o'ziga ham changlamaydi. Buni xonadonlarni qayerga qo'yishni maslahat berasiz? Men mesela kuhneye koyamam. Oshxonaga. Oshxonada juda ham yaxshi o'sadi. Mesela yopiq joyda emasdi, yorug'li joyda bo'lish kerak. Yorug'li serob bo'lish kerak ekan-da buning uchun. Ha, endi tikka quyosh emas. Aha. Yorug'li. Mana shular. Endi mana kaktuslar ekasiz. Xilma-xillari bor ekan, mana ko'rib turibman. Ha, ha. Mana kaktusga kelsak, mesela kaktus ham o'zi qo'l bilan ko'rsangiz bo'ladi, bunday qo'lingiz ko'ras. Agar o'zi bir haftada bir marta, mesela 2-3 hafta qolib ketsa ham hissi bo'lmaydi. Sonra azgin-azgindan qo'yib tursa bo'ladi. Bir xil kaktuslar bor, gullab ham ketadi, katta bo'ladi. Yo'g'i? Dam. Bu kaktuslar katta bo'ladi, turishimi? Yo'q, katta bo'ladi, sekin-sekin. Bitmagini o'zgartirish kerak bo'ladi. O'zgartirish kerak bo'ladi, paytida. Qanchada taxminan o'zgartiriladi? Endi kaktus bilsangiz, sekin o'sadi juda ham. O'zini anaqasiga o'xshab, mana bora-bora har xil formada keladi. I mana kattalashib keturganiga qarab, i tugagini o'zgartirib turish kerak bo'ladi. Bular hozir gullarimi? Yuqori qanaqa bu hozir tepada turibdi, ajoyib bo'lib. Ha, bu ham bu gul emas, bu kaktusning o'zida. Raqshka vidni mana ko'rsanglar bo'ladi. Chig'anoq sifatda keladi. Chig'anoq sifat, ha. Juda ham chiroyli o'sadi. Bunaqa kaktuslar ham chiqibdi-da, ajoyibligini qarang. Da. Bu gulga o'xshaydi, ochib turgan gulga. Mana parvarish qanaqa nigora? Bu ham xuddi kaktus, bu ham kaktus oilasiga kiradi. Buni ham qo'lingizga tiqib ko'rasiz. Mana shu bir haftada bir marta suv qo'ysangiz ham bo'ladi. Bir hafta o'n kunda. Dorilari bormi? Kaktus ham bo'ladi. Unga ham xuddi o'zini vitamini suv bo'ladi. Bu ham sepiladimi yo quyiladimi? Quygan ma'qulroq. Xo'p. Sog'i, mana shu kaktus sog'i qilsa bo'ladimi? Endi bo'ladi deb o'ylayman. Voy, mana deyinali tiqibdi deyishmaydimi ayollar? Bir xilida, bir xili bor shunaqa. Yo'kida mana ko'rsangiz bo'ladi, hozir men ko'rsatib o'taman. Dekorativ aloe bor. Bu ham juda ham chiroyli chiqadi kompyuterlarni oldiga. Bir xillaga kaktus yoqmayapti. Ishxon ishlaganlaringiz. Buni kattalari ham bo'ladi. Juda ham chiroyli chiqadi. Bu kichkinasi. Katta bo'ladimi? Bu ham katta bo'ladi borgan sari. Aloeni dekorativi. Dori borligi emas-ku, oddiyroq mana. Juda ajoyib. Chiroyli chiqqan mana ko'rsangiz bo'ladi. Endi bularni qaysi birini tavsiya qilmaysiz? Qiyin, juda ham parvarish qilish. Endi boshlayotganlarga. Endi juda ham qiyin desa, masalan, bor orxideya. Orxideya sal qiyinroq. Orxideya odam tanlaydi. Yo'g'i? Ha. Orxideya odam tanlaydi. Mana ayol baxti, erkak baxti. Siz erkak baxti ham juda ham anaqa. Birga agar birga olsangiz, birga aldirsiz chiroyli bo'lib o'sib gullaydi. Erkak baxti qizil bo'ladi. Flamingo rangi bor, rozovati, pusht sot rangi bor, oqi bor ham. I to'q qora qorga yaqin rangi ham bo'ladi. Siyoh rangi bor. Da, uning ham chiroyli ranglari bor. Ya o'zgarishi. U chiroyli ham. Mana bugun sizga aytganlarimiz shular edi. Bu lavhalarimiz aynan tabiat shaydolariga xush yoqqanligiga ishonamiz. O'z fikringizni Telegram guruhimizga qoldiring. Bu biz uchun juda muhim. Obod xonadon guruhida gul shaydolari ko'p. Mutaxassislarimiz bor. Bemalol savol beravering. Javob berishga harakat qilishadi. Omon bo'ling.